Salom, do'stlar. Men sizlar bilan Notbek. Bugun men ana shu to'siqli parkurda o'tib ko'raman. Iltimos, videomizga layk bosing va obuna bo'lib qo'ying. Bu sizlar uchun qiyin emas, lekin bizlar uchun juda ham muhim, iltimos. Xo'sh, mana to'siqni yarimdan ham o'tdim. Hozir, do'stlarim, men eng qiyin joyi, Water Dropga keldim. Mana, do'stlar, to'siqni qolgan qismidan ham o'tdim. Mana, do'stlarim, o'sha bizning marramiz. Iltimos, o'qing va layk bosib obuna bo'ling. Do'stlarim, bo'lmasa sog' bo'linglar. Keyingi videolarim bundan qiziqroq, bundan ham qiziqroq bo'ladi. Herobrine, Herobrine topish videomizning ikkinchi qismi olinishi uchun sizlarning layk, поддержка laringiz juda ham kerak bo'ladi. Va do'stlar, bu sizlar uchun juda ham oson, lekin bizni, men uchun esa juda ham maroqli. Obuna bo'ling va kommentlarda nima qilishni yozing. Agar sizlar menga birorta topshiriq bersangiz, istagan Minecraftdami, istasangiz DLSda, istasangiz PUBGda, istagan topshiriqlaringizni bersangiz, o'sha hamma topshiriqlarni bajaraman. Layk bosing, obuna bo'ling.